Nima deyishim kerak edi? Xotiniga aytsin, bir kunda bir marta bo'lsa ham telefon qilib tursin. Ha, alo, telefoning gromkada emasmi? Xotinchangga ayt, bir kunda bir marta bo'lsa ham onangga telefon qilsin, qaynonasi axir. Qilyapman, qilyapman-ki, ko'tarmayaptilar. Qilayotgan ekan-ku, dada. Baloni qiladi, xo'pmi? Siz ham og'zingizni ochib, bunday lallayib o'tirmasa, erkak o'xshab dadil-dadil gapiring. Xizmatimni qilmaganga yarasha, ha? Ey, meni gapimni qaytarmang-da, o'zingiz gapiring. Ha, qo'rqasanmi xotiningdan? Ya. Zo'r gapirdi. Menga qara, xotiningga ayt, qarindoshlar guruhiga onlayn kiryapti-da, indamay o'tirib chiqib ketyapti. Yozsin. Nima bizni pisand qilmayapti ya? Ha? Siz ham gapiring bunday. Gaping o'tmayaptimi, o'g'lim? Dadil-dadil gapiring. Dadil gapirgin-ku. Men sizga aytyapman. Yozsin. Yozsin, tushundingmi? Ey erkak. Qarindoshlar gruppasi nimadir devorma. Nima deyman men, nimani har kuni gaplashyapti, shu turisham. A, xo'p, degan bir marta nimadir devorgish qarindoshlarimga onasimiz. Ma. Voy, assalomu alaykum, onajon, yaxshimisiz? Bundayroq tuting, kallam katta ko'rinib ketyapti. Sizlar shunday sog'indik. Yaqinda boramiz. O'chiring, o'chiring. O'ylab qolasanmi? Bo'ldimi, shox chiqdimi endi? Nimani hal qildi shu? Nima bo'ldi? Oy ko'rsatdimi shu? Men bekorchimanmi bular bilan gaplashib o'tiradigan? O'zi antenam yaxshi emas meni. Manqutda ham antena yo'q. Avval mujika makasan ekansan o'g'lim. Bitta opang bor. Shuni tug'ilgan kuni bilan xotinchang tabriklay olmadimi? Har kuni bu 40 ga kiryaptimi? Esidan chiqibdi, antenasi yo'q edi-da. Antenasi yo'q ekan ota. Ey, bahona qilmasin, xo'pmi? Mobius sim kartasini ishlatsin. Xorazm Qoraqalpog'istonda hozir internet birinchi o'rinda turibdi. Antenalari-chi yappa-yangi hamma yoq o'rnatishgan. Ha, hamma antenasi tikka-tikka turibdi. Bahona qilmasin. Bo'ldi ota, uzr. Shu opamni bir marta tabriklasang o'larmi deysan? Siz meni opamni tabriklaganmisiz biron marta? Sen opam. Ey, xush kelibsizlar o'g'lim. Mana shunday ota-onani xabar olib turish kerak-da. Sizlarni shunday sog'indik, a? Biz ham sog'indik. Choy damlab beraymi? Ko'kidanmi, oqidanmi? Omoqda qilaman. Qiling, qiling. Menga qara o'g'lim. Bu xotining tinmasdan telefon qilyapti ekan onangga. U gruppaga ham video tashlayapti, tinchlikmi? Nimadir maqsadi bormi? Niyati nima uni? Nima qilay? Qilmasam qilmadi deysizlar, qilsam qilyapti deysizlar. Nima qilay, dada? Endi kelin o'rtasini oling-da. Ja ko'p ham qo'yarmang, ja kam ham qo'yarmang. O'rtasini oling. Nimani o'rtasini? Sredina deydimi? Sredinani oling. Bo'ldim devona, vanna, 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 vanna. Ishqingda jonim yana, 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 yana.